بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دين مزدا قايترلين إن أغرق اللردان برا بو اسراف و لك صبنا هذا اسراف و لك aksar holatlarda yonma yon yuradigan gunohlar kim isrofga ki yo'l qo'yadigan bo'lsa u riyokorlikdan ham isrof qilishi mumkin riyokor insonlar esa aksar holatda isrofga yo'l qo'yadilar xoh u ibodatda bo'lsin xoh boshqa amallarda bo'lsin mana shu isrof va riyokorlikni biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi hayotimizda uchrayotgan riyokorlik va isrof kabi gunohlar aksariyat holatda bizlardagi to'yu ma'rakalarda ma uchraydigan holat kishilarimiz to'y qilar ekanlar yoki boshqa bir munosabat bilan marosim tashkil qilar ekanlar keyingi paytlarda riyokorlikka va isrofgarchilikka o'tayotganliklari ko'proq namoyon bo'lyapti valima nikohlarida tungi ziyofatlarda xoh u osh berish marosimlarida bo'lsin ko'zimizga tashlanadigan holatlar ko'proq odamlarni jam qilish imkon qadar kattaroq bir to'yxonalarda osh bersa kazo kazo odamlarni shaharning turli tomonlaridan da'vat etsa hattoki hozirgi kunda transport vositalari ham muammo bo'lmay qolganligi uchun chekka viloyatlardan ham bir paytni o'zida mehmon taklif qilishlik imkoniyati ham mavjud natijada katta katta to'yxonalarga ham sig'may ketadigan darajada balki odamlar navbat kutib qoladigan darajadagi katta katta dabdabalik marosimlar bo'layotganligini ko'ryapmiz aslida bunga ehtiyoj bormi dinimiz mana shunday marosimlarni shunday katta bir tantana katta bir dabdaba bilan o'tkazishlikka buyurganmi yo'q aslo dinimiz har jabhada mo'tadillikni qo'llaydi har jabhada kamtarlikni yoqlaydi ehson qilganda ham iqtisod bilan riyo qilmasdan dabdaba qilmasdan qilingan ehsonni الله تعالى خوش كورش لغنى عليه الصلاة والسلام برقان حديث حدیث بيان بيانق لر كلوا واشربوا والبسوا وتصدقوا من غير إصراف ولا مخيلة پیغمبر صلى الله عليه وسلم ايت گل لر ين لر اچن لر كين لر صدقه قلن لر إصراف قل مغان خالت ريا ومن منلق قل مغان خالت تا ديگل لر من ابو يرده هم payg'ambar alayhissalotu vassalom yeyish ichishimizda ham kiyim kiyishimizda ham sadaqa ehson qilishimizda ham xavotirlik joyi isrofga yo'l qo'yib qo'ymaylik maqtanchoqlik qilib riyokorlik qilib xo'ja ko'rsinga odamlarga ko'z ko'z qilib qilib qo'ymaylik degan maqsadda payg'ambar alayhissalotu vassalom mana shu ikkita illatdan saqlangan holatda qilinglar deyaptilar boshqa bir hadislarda aytadilar valima ziyofatlarni ichida eng yomoni bu faqat boylar chaqirilib kambag'allar tark qilingan valimadir deganlar aslida de, dinimiz ehsonga buyuradi odamlarga itomu taom qilishlikka targ'ib qiladi u qanday ziyofat bo'lishidan qat'iy nazar u nikoh valimasimi aqiqa ziyofatimi yoki boshqa boshqa motam marosimi tufayli qilinadigan ehsonmi agar bundan ko'zlangan maqsad kambag'allarga taom ulashish bo'lsa yo'qsinlarni qornini to'yg'izish bo'lsa yetim yesirlarga ehson ulashish bo'lsa buni har qancha qilinsa ham dinimiz bundan qaytarmaydi imkoniyati bor odam qilsin har kuni qilsin kambag'alni qorni to'yg'izsin yetimni boshini silasin muhtoj oilala odamlarni ehtiyojini qondirsin mana bu eng dinimizda maqtalgan balki bunga targ'ib qilingan amallardan hisoblanadi lekin aynan mana shu dinimiz targ'ib qilgan dinimiz buyurgan buni ketida ko'p savoblar va'da qilingan amalni boylar uchun qilsa to'qlar uchun qilsa riyo uchun qilsa o'zini ko'z ko'z qilish uchun qiladigan bo'lsa bu ayni gunohni o'zi hisoblanadi alloh subhanahu va taolo <manyans> qur'oni karimda aytadi alloh taolo shunday namozxonlarga do'zax bo'lsin bu namozxonlar shundayki namozlarini unutadilar namozdan ko'zlangan asosiy maqsadni alloh taologa itoatu ibodatni unutib balki buni riyo uchun qiladilar odamlarga ko'rsatish uchun qiladilar aslini olgandachi insonlardan arzimas narsalarni ham qizg'anib bermaydigan kishilardir ana ularga vayl bo'lsin do'zax bo'lsin degan qarang dinimizda dinimizning ustuni dinimizning arkonlaridan biri hisoblangan namozdan agar inson o'z manfaati yo'lida foydalansa obro' topish uchun riyo qilish uchun odamlarga ko'z ko'z qilish uchun qiladigan bo'lsa ana shu namozxonni o'ziga do'zax bo'lsin deyilyapti chunki u aslida namozni xudo uchun o'qimayapti namozdan ko'zlangan maqsad ollohga bo'ysunib taslim bo'lib uni oldida qo'l qovushtirib o'zini shunday bir hokisor ekanligini izhor qiladigan ibodatdan dunyo manfaati uchun foydalanyapti aslida undan borib bir kambag'al bir taom so'rasa arzimas bu ro'zg'orda ishlatiladigan biror bir asbob uskunani berib turgin desa bermaydi qizg'anadi ana u demak ko'nglida birovga yaxshilik olloh uchun bir yordam berish olloh uchun bir, bir savob qilish degan narsa yo'q balki uning maqsadi faqat riyokorlik odamlar ko'rsin odamlar bilsin deb ana shu dinda buyurilgan amalni qiladi demak hozirgi kunimizdagi o'sha to'y tomoshalarni ma'rakayu marosimlarni riyokorlik uchun xo'ja ko'rsinlik uchun o'zini ko'z ko'z qilish balki mansabi balki boyligini odamlarga izhor qilish uchun qilayotganlar ayni mana shu vaidning taxtiga dohil bo'lib qoladilar shuning uchun shaytonning makri biz mo'min musulmonlarni ollohni huzurida bir gunohkor bo'lishligimizni istaydiki uning o'sha tuzoqlari biri isrof biri riyokorlik qaysi amalni qilmaylik agar biz uni isrof asosida qilsak riyokorlik maqsadida qiladigan bo'lsak u amallarimizni olloh qabul qilmaydi aksincha biz ollohni oldida eng og'ir gunohni qilgan bo'lamiz shuning uchun e'tibor beraylik hozirgi kundagi alhamdulillah to'qchilik zamonida yashayapmiz ocharchilik zamoni emas lekin mana shu zamonni ham mana shu to'qchilikni ham qadriga yetaylik uni me'yorini bilaylik o'zimizdan orttirganlarni xayru saxovat qilib kambag'alga yetim yesirga muhtojga beva bechoraga ulashaylik mana bu orqali biz savob topaylik lekin umuman savob bo'lmaydigan riyokorlik bilan boylarga sochib ko'rko'ronalik qiladigan bo'lsak biz ana shu ishlarimiz hammasi isrof olloh asrasin isrofning oqibati yomon o'sha şey, ne'matlarning zavol bo'lishligi inson o'zi isrof qilgan narsaga kelajakda muhtoj bo'lishligiga sabab bo'lib qoladi alloh taolo jamiyatimizdan bunday illatlarni o'zi ko'tarsin xalqimizni faqat o'zi rozi bo'ladigan savobli amallar bilan hayot kechirishlarini nasib aylasin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh